Assalomu alaykum. Informatika faniga qiziquvchilar, video darslarimizni davom ettiramiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Telegram kanalimizda mavjud informatik ushbu kanalga o'tgan videolarni kuzatishingiz mumkin. Birinchi savolimiz sharti quyidagicha. Soli 2 yillik sanoq sistemasidagi sonlarni 2 dan boshlab ketma-ket bo'sh joy qoldirmay yoza boshladi. Soli yozgan raqamlar soni 58 ta bo'lsa, soli nechta son yozganini aniqlang. Birinchi savolimiz soli 2 yillik sanoq tizimida deyapti. 2 dan boshlab sonlarni ketma-ket bo'sh joy qoldirmay yoza boshladi. Raqamlar soni 58 ta bo'lsa deyapti. Soli nechta son yozganini aniqlang deyapti. Ya'ni bizda 2 yillikda 2 dan boshlagan bo'lsa, 2 yillikda 2 bu bizga 10 ga teng. Undan keyingi navbatdagi son 11 va hokazo mana shunda 100 101 110, 111 va hokazo shunday boradi. Endi bularni aniqlab bo'lish uchun bizda e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni 2 xonali sonlar 2 xonali sonlar 2ta 2ta 3 xonali sonlar 3 xonali sonlar 4ta mana bu yerda mana 2ta 4ta ketyapti. 4 xonali sonlar 4 xonali sonlar 8ta 5 xonali sonlar 16 ta va hokazo. Mana shunday boraveradi. Masalan, 6 xonali sonlar soni kerak bo'lsa, 6 xonali sonlar 6 xonali sonlar bu 32 tani tashkil etadi. Va hokazo mana shunday 2 ni darajalar bilan bog'liq bo'lib boryapti. Endi bizga aytayaptiki, bu 58 ta raqam yozgan, ya'ni belgi yozgan, 58 ta belgi yozgan. Bizi o'sha belgilarni yozganda soli nechta son yozganini topishimiz kerak belgilardan kelib chiqadi. Endi birinchi 58 ta belgini topadigan bo'lsak, mana bu yerda qarasak, mana 2 xonali sonlar 2 ta, 4 xonali 3 xonali sonlar 4 ta, 4 xonali 8 ta va hokazo boryapti shunday. Endi boshlanishdan 2 dan boshlagan uchun mana shu yerdan boshlasak, ya'ni bizda bo'ladi 2 xonali sonlar bizda 2 ta. Mana bu 2 taligi plus 3 xonali sonlar mana bular 3 xonali sonlar 4 ta. Plus 4 xonali sonlar 8 ta bizda. Mana 8 ta. Mana bu jami belgilar sonini aniqlab olish mumkin mana shu yerda. Ya'ni 4 12 16 bo'ldi. 16 ga 32 48 ta belgi bo'ldi. Yana bizga kerak bo'ladi 58 ta bo'lish uchun 10 ta belgi kerak. Ya'ni navbatdagi 5 xonali sonlarga o'tdim. Endi 10 ta 5 xonalidan kerak bo'lish uchun bizga 2 ta son bo'lsa, 5 xonali 2 ta son bo'lsa yetarli. Ya'ni bu yerda 2 deb oladigan bo'lsam, mana bu 2 ta 5 xonali son degani. Ya'ni hisoblaydigan bo'lsak, 4 bu 16 bo'ldi. 16 ga 32 48, 48 ga 10 58 ta belgi bo'ldi. Mana bu demak 2 xonali sondan 2 ta, 3 xonali sondan 4 ta, 4 xonali sondan 8 ta, 5 xonali sondan 2 ta bo'ldi. 58 ta son belgi bo'ldi. Endi shartini o'qiymiz. Soli nechta son yozganini aniqlang. Mana bular bizda sonlar. Nechta son yozganini aniqlang. Shularni o'chamiz. 2 4 8 2 6 14 16. Javob mana shu bo'ladi. Soli 16 ta raqam yozgan ekan. Navbatdagi misolimiz. Bu ham tuzilishi shunday savolni. Vali 2 yillik sanoq sistemasidagi sonlarni 7 dan boshlab ketma-ket bo'sh joy qoldirmay yoza boshladi. Vali yozgan raqamlar soni 55 ta bo'lsa, vali yozgan oxirgi sonini toping deyapti. Ya'ni oxirgi bo'lib qaysi sonni yozgan? Endi bu yerda o'zi nechta son yozgan deganda bizga 16 ta son chiqdi. Endi bu yerda oxirgi yozgan sonini top deyapti. Endi bu 2 yillikda, bu ham 2 yillik sanoq tizimida faqat farqi 7 dan boshlab yozgan. Ya'ni 7 ta 2 yillikda bu 111 ga teng. Bundan keyin keladigan son mana shunda 1000, 1001 bo'lib boraveradi.
Endi 55 rakam yozgan. Yani mana shunaqa demak rakamlardan 55 ta bo'sh joy qoldirmay yozgan. Birinchi shu 55 ta demak rakamni aniqlab olamiz. Yani bizda hozir mana bu uch xonali sonlardan bitta bizda bor. Mana uch xonali sondan bitta plus. Bundan keyin 4 xonali son keladi. 4 xonali sondan biz aytdik mana 8 ta bor shunaqa. 8 ta plus. Bundan keyin 5 xonali son keladi. Ya'ni bizda hozir bo'ldi. Demak bu 3 bu 32 bo'lsa 305 bo'ldi. Mana shu yergacha 305 ta belgi bo'ldi. Endi bizga aytayaptiki 55 ta belgi yozgan. Ya'ni bu yerda 305 ta bo'lsa 55 ni ayirib tashlasam 20 ta belgi kerak. Ya'ni 5 xonalidan 20 ta bo'lish uchun 4 ta kerak bo'ladi. Ya'ni 5 xonali 4 ta son bo'lsa, 5 xonali 4 ta son bo'lsa, jami menga mana shu 55 ni beradi. Ya'ni mana shu 55 ta belgini yozgan bo'ladi. Ya'ni 3 xonali bitta son yozgan boshlanishda, keyin 4 xonali hammasini yozgan 8 ta. Bu jami 305 ta bo'ldi. 55 ta bo'lish uchun 5 xonalidan 4 ta kerak bo'ladi. Demak, yozdi mana 55 ta belgi yozdi. Endi shuni aytayaptiki, oxirgi yozgan sonni toping. Ya'ni oxirgi yozgan soni mana bu 5 xonali sondan boshlaydigan bo'lsak, ya'ni birinchi 5 xonali son bizda 1 orqasida 4 dan 0 beradi, mana shu birinchi 5 xonali son bo'ladi. Shundan boshlanishdan 4 ta yozgan, ya'ni bu mana shunda demak 10011. Birinchi 5 xonali son, ikkinchi 5 xonali son, uchinchi, to'rtinchi. Oxirgi yozgan sonni toping deyapti. Mana shu 5 xonalida oxirgi yozgan soni mana shu bo'ladi. Ya'ni bu yerda shartni aytayotganki, vali oxirgi yozgan sonini aniqlang. Vali oxirgi bo'lib ana shu sonni yozgan bo'ladi. Uchinchi savolimiz: Ali, Vali, Soli imtihonda 3 xil baho olishdi. 3 yoki 4 yoki 5. Quyidagi mulohazalarning faqat bittasi rostligi ma'lum. Ali 3 baho olgan, Vali 5 olgan, Soli 4 olmagan. Agar Soli 3 olmagani ma'lum bo'lsa, u holda o'quvchilar olgan ballarni aniqlang. Bizda ishtirok etyapti, ya'ni Ali, Vali va Soli. Endi bular olish mumkin bo'lgan baholar 3 olish mumkin bu, 4 yoki 5 olish mumkin. Bu ham xuddi shunday, Vali ham 3, 4, 5 olish mumkin, Soli ham. Endi shularni berilgan shartlardan foydalanib, baholarni aniqlab berishimiz kerak. Qanday o'quvchilar baho olgan? Birinchi mulohazani o'qiyman. Demak, Ali 3 ball olgan deyapti. Mana Alini hozircha belgilab qo'yamiz. Shu gap rost bo'lsa deb belgilab qo'yamiz. Vali 5 ball olgan. Buni ham belgilab qo'ydik. Soli 4 ball olmagan deyapti. Buni ham belgilab qo'ydik. Endi aytayaptiki, Soli 3 ball olmagani ma'lum bo'lsa, aniq bu 3 ball olmagan bu. Buni mulohazalarni taqqoslayotgan vaqtda e'tiborga olmaymiz, ya'ni 3 ball olmagani ma'lum bo'lsa deyapti. Shu uchun 3 ni demak mulohazaga e'tibor bermaymiz. Bo'lsa deyapti, o'quvchilar bahosini aniqlashimiz kerak, ya'ni bu yerda bitta kishi rost gapirsa, qolgan 2 kishining gapi yolg'on deb qaraymiz, ya'ni kamida bitta rost deb qaraymiz. Ya'ni bu yerda birinchi solidan boshlaydigan bo'lsa, chunki bitta bu baho olmagani aniq, faqat mana shu holatlar bor unda. Ya'ni birinchi solini gapini rost deb oladigan bo'lsak, u vaqtda Ali bilan Valini gapini yolg'on deb qaraymiz. Ya'ni shartida aytayaptiki, faqat bitta gap rost bo'lsa deyapti. Shu uchun bularning gapini yolg'on deb qaraymiz. Endi shartiga qaraydigan bo'lsak, Soli 4 olmagan deyapti. Ya'ni bu rost gapirayotgan bo'lsa, Soli 4 olmagan bo'lsa, u holda 5 oladi, chunki 3 olmagan aniq deyapti. Soli shu vaqtda 5 ball oladi. Endi Ali bilan Vali yolg'on gapiradi. Ya'ni bu aytayaptiki, Ali aytayapti, men 3 ball olgan deyapti. Ya'ni 3 ball olgan bo'lsa, bu yolg'on, 3 ball olmagan. 5 ballni Soli olib bo'ldi, Aliga faqat 4 ball qoladi. Aliga 4 ball. Endi Vali shartiga qarasak, Vali 5 ball olgan deyapti. Bu ham yolg'on gapiryapti, ya'ni 5 ball olmagan bu. Bu 4 ballni Ali oldi, bunga faqat 3 ball qoladi. Javob mana shu bo'ladi. Ali 4 ball, Vali 3 ball, Soli 5 ball olgan bo'ladi. Keyingi 4-chi savolimizdan demak shunga o'xshash. Ali, Vali, Soli imtihonda 3 xil ball olishdi. 3 yoki 4 yoki 5. Quyidagi mulohazalarning faqat bittasi rostligi ma'lum.
Ali 5 bal olmagan, Vali 4 bal olmagan, Soli 4 bal olgan. Agar Ali 4 bal olmagani ma'lum bo'lsa, u holda o'quvchilar olgan ballarni aniqlang. Bu yerda ham Ali, Vali, Soli o'quvchilar 3, 4, 5 bal olishi mumkin bular. 3, 4, 5, Soli ham xuddi shunday. Endi mulohazalarni o'qib belgilab olamiz. Ya'ni Ali 5 bal olmagan deyapti. Ali 5 bal olmagan. Vali 4 bal olmagan. Soli 4 bal olgan deyapti. Agar Ali 4 bal olmagani ma'lum bo'lsa, u holda o'quvchilar qanday bal olgan? Ya'ni bu aniq 4 bal olmagan. Buni mulohazalarni qarayotganda 4 ni inobatga olmaymiz. Endi mana shu yerda bu 4 bal olmagan aniq bo'lsa, Alini demak, bahosdan boshlab qaraymiz. Ya'ni Ali aytayaptiki bizga 5 bal olmagan deyapti. Agar bu rost bo'ladigan bo'lsa, 5 bal olmagan rost bo'ladigan bo'lsa, bu ikkalasini yolg'on deb qaraymiz. Ya'ni Vali yolg'on va Soli ham yolg'on deb qaraymiz. Endi bu 5 bal olmagan bo'lsa, 4 olmasligi aniq dedi. Ali 3 bal olgan bo'ladi. Endi Valiga o'tadigan bo'lsak, Valini shartiga qaraydigan bo'lsak, 4 bal olmagan deyapti. Vali yolg'on gapiradi. Ya'ni bu 4 bal olmaganman deyapti. Bu yolg'on gapiryapti. Ya'ni u 4 bal olgan bo'ladi. Soliga qaraydigan bo'lsak, bu ham yolg'on gapiryapti. Buni sharti 4 bal olgan deyapti. Bu 4 bal olgan deyapti. Yolg'on, ya'ni 4 bal olmagan u. Soli yo 5 yo 3 olish kerak. Ali 3 bal olib bo'lgan, demak Soliga 5 bal qoladi. Javob mana shu bo'ladi. Ali 3 bal, Vali 4 bal, Soli 5 bal olgan bo'ladi. 5-chi savolimiz sharti Excelda A1 katakchada 4, B1 katakchada 5 bo'lsin. A1, B1 blok belgilandi va birinchi satr bo'ylab chapdan o'ngga BA1 katakcha avtotildirish marker yordamida nusxalandi. Ya'ni blokning o'ng quyi burchagida joylashgan qora kvadrat belgisini sichqoncha yordamida ushlab, birinchi satr bo'ylab chapdan o'ngga siljitildi. AB1 katak qiymatini aniqlang. Ya'ni bu 5-chi savolimiz bo'ladi bizda. Bizda berilgan A1 katakchada 4, B1 katakchada 5 raqam berilgan. Shuni bizda mana bu demak, o'sha jadval bo'ladigan bo'lsa bizda ya'ni bu birinchi satr bo'ladigan bo'lsa, bu A, B, C va hokazo borgan. Ya'ni mana bu yerda 4 raqam turibdi, mana bu yerda 5 raqam yozilgan. Endi mana shu A1, B1 ya'ni blok belgilandi deyapti. Mana shu yerda qora plus paydo bo'ladi. Shu qora plus chapdan o'ngga tomon surganda mana bu katakchalar avtotildirish orqali to'ldiriladi. Ya'ni mana shu ikkita songa qaraladi. Ya'ni 4 bilan 5 orasidagi farq nechta? O'zi bitta farq bor bunda. Ya'ni aritmetik progressiya bo'ladi, qadami 1 ga teng. Mana bu ushlab o'ng tomonga tortganda bularni ham bittadan qo'shib 5 ga 1 ni qo'shib, keyin hokazo 1 ni qo'shib to'ldiradi. Ya'ni bu 6, keyingisi 7, 8, 9 bo'lib ketaveradi. Va bizga Z gacha keladigan bo'lsa, ya'ni mana bu bizda Z harf bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda bizda mana shu yerda Z gacha keladigan bo'lsa, jami 26 ta ustun bor. Ya'ni alfabetdan kelib chiqadi, A dan Z gacha 26 ta ustun bo'ladi. Va yana bizga keyingi kombinatsiya bo'ladi bizga. AA bo'ladi, keyingi kombinatsiya bo'ladi yana bitta. Bizda mana bu yerda AB bo'ladi. AB kombinatsiya bo'ladi. Ya'ni bu orasidagi yozmadik. Mana shunday keladigan bo'lsa, mana shu katakchada qaysi son bo'ladi, shuni topishimiz kerak. Endi bu vaqtda mana bu formadan qadami 1 ga teng bo'ladigan xuddi mana shunday tipdagi misollarda quyidagi formadan foydalansak bo'ladi. AB minus 1. Ya'ni bu yerda A bizga mana bu ustunlarni soni yoki oxirgi raqam desak ham bo'ladi. Ana. Ya'ni bu oxirgi raqam
Yok oxirgi son yoki usturlarni soni desak ham bo'ladi. B esa birinchi boshlang'ich son. Birinchi son. Endi hozir bizda mana bu yerda qaraydigan bo'lsa 26 ta va mana bu yerda bizda yana 2 ta ustun bor. Jami usturlar bizda 26 plus 2 teng 28 ta ustun bor. Endi mana bu A 28 ga teng, B 4 ga teng bizga. B boshlanish qiymati 4 ga teng. Ya'ni 28 plus 4 minus 1. 32, 31 bo'ladi. Javob mana shu bo'ladi. Mana bu kartochkada 31 soni to'g'ri kelar ekan. Ya'ni mana shularni avtotoldirish qilib chapdan o'ngga tortganda bizda 31 soniga erishilar ekan. Mana shunday tipdagi misollarda agar qadam 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana shu formula orqali topsak bo'ladi. 6-chi savolimiz. Ali 8'lik sanoq sistemasidagi sonlarni birdan boshlab ketma-ket 5 joy qoldirmay yoza boshladi. Ali yozgan raqamlar soni 25 ta bo'lsa, Ali yozgan oxirgi sonni toping. Ya'ni 8'lik sanoq sistemasida deyapti, birdan boshlab ketma-ket 5 joy qoldirmay 25 ta raqam yozdi. Ya'ni 8'likda 25 ta belgi yozgan. Ya'ni bizda 8'likda birdan boshlagan bo'lsa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya'ni bizda 8'likda birdan 7'gacha va yana keyingi tomoni bizda 10 bo'lib ketadi. 10, 11, 12, 13, 14. Yana xuddi mana shunday 8'ta demak sonni yozamiz. 15, 16, 17. Va keyingisi ham endi 17 keyingisi 20 bo'ladi. 20, 21 va hokazo shunday boraveradi. 22, 23 ketadi. Bu xuddi shunday 20likdan 8 ta bo'ldi, keyin 30ga o'tadi. 30dan ham 8 ta, 40ga o'tadi, 40dan ham 8 ta shunday boraveradi. Endi bizga aytayaptiki, mana shu belgilardan deyapti 25 tasini yozdi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda 7 ta belgi bor bizda. 7 ta belgi. Endi mana bularning har biri 2 tadan belgi hisoblanadi. 11 bilan 0, bu 11. Virgul man faqat sonlarni ajratishni yozdim. Bu yerda aytyaptiki, ali deyapti, bo'sh joy tashlamay hech qanaqa belgisiz yozgan. Endi bu yerda mana bu 10 dan to mana bu 17 gacha keladigan bo'lsak, bu yerda ham 8 ta juftlik bor, ya'ni 16 ta bo'ladi bizga. Ya'ni 7 ta 16 ta belgi bizga 23 ta belgi bo'ldi. Bu aytyaptiki, 25 ta belgi yozdi deyapti. Ya'ni yana 2 ta belgi kerak bizga. Mana shu oxirgi yozgan soni bo'ladi. Bu yoq bizda jami bo'ladi mana 7 plus 16, mana bu 2 ta bilan. Demak, bizga 25 ta belgi bo'ladi. Ali 8'lik sanoq sistemasida birdan boshlab 25 ta belgi yozganda oxirgi son 20 ni yozgan bo'lar ekan. Javob mana shu bo'ladi. 20 ga teng bo'ladi. Navbatdagi dasturimiz 7-chi dasturimiz Python'da berilgan mana shu dastur natijasini aniqlashimiz kerak. Ya'ni bu yerda mana bu demak 2 ta bo'lish bu butun qismini olishini bildiradi. Bu bizda qoldiq qismini oladi. Mana bu darajaga yana butun qismini bo'lib oladi. Endi buni bajarishda birinchi bo'lib bizda demak amallardan bunu bajarışta daraca amalı bajariladı. Birinci bölüm. Ondan ki ikinci bölüm bizge butun kısmını oluş ve mana bu kolda kısmını ne oluş bajariladı. Sonra üçüncü bölüm ki kış amalını bajaramız. Yani şunlar ya mos bajaradigan bo'lsa birinci mana bu daracanı hisoblab olamız. Yani biz de yani bir yoldan yozadigan bo'lsak yani mana bu butun kısmını olamam. Bunu butun kısmını olsam 11 qoldiq uchun bu 5 ni 4-chi darajasi degani, ya'ni 5 ni 4-chisi bo'ladi bizga 625 bo'ladi. Filuski mana buni yana bo'lib 25 ni 6 ga bo'lib butun qismini oladi. Bu bizga
4 ga teng bo'ladi. Endi bu yerda ham birin yana mana bu bajariladi birinchi. Ya'ni 11 ni 625 ga bo'ladi-yu qo'lda qismini oladi. Agar bo'linuvchi bo'luvchidan kichik bo'lsa, doimo bo'linuvchini o'zi javob bo'ladi. Hozir bu yerda 11 625 dan kichik bo'lgani uchun javob 11 ni o'zi bo'ladi. Mana shu yerdan 11 keladi bizga. Plus davomida 4 bor. Oxirgi demak chiqadigan bizga natija 15 bo'ladi. Ya'ni print, ya'ni chop qil, ekranga chop qil, x deyapti. X 15 ni chop qiladi. Oxirgi javob mana shu 15 ga teng bo'ladi. 8-inchi savolimiz. Ali va Ali Sola imtihonda 3 xil ball olishdi. 3 yoki 4 yoki 5. Quyidagi mulohazalarning faqat bittasi rostligi ma'lum. Ali 5 ball olmagan, va Ali 4 ball olmagan, Sola 4 ball olgan. O'quvchilar olgan ballarni aniqlang. Bu o'sha yuqoridagi misollarimizga o'xshash, ya'ni Ali va Ali Sola 3, 4, 5 baho olishi mumkin bular. 3, 4, 5. 3, 4, 5. Endi mulohazalarni o'qib belgilab olamiz. Ya'ni Ali 5 ball olmagan deyapti. Vali 4 ball olmagan. Sola 4 ball olgan deyapti. Bo'lsa mana shulardan demak o'quvchilar olgan baholarni aniqlab olishimiz kerak. Birinchi Alidan boshlaymiz, ya'ni Ali bizda roz gapiryapti deb qarasak, u holda Vali bilan Sola yolg'on gapiryapti deb mulohazalarni bajaramiz. Yolg'on. Endi Ali roz gapirayotgan bo'lsa, bu aytayaptiki 5 ball olmadim deyapti. Haqiqatan ham bu roz gapirayotgan bo'lsa, 5 ball olmagan bo'lsa, yo 3 olganu yoki 4 olgan. Birinchi 3 olgan holatdan qaraymiz, ya'ni Ali 3 ball olgan, 5 olmadim deyapti, 3 olgan. Endi bu vaqtda Vali yolg'on gapiradi. Ya'ni Vali aytayaptiki bu yerda 4 ball olmadim deyapti. Bu yolg'on gapiryapti, ya'ni bu 4 ball olgan bo'ladi. Vali 4 ball olgan bo'ladi. Endi Solga keladigan bo'lsak, Sol ham yolg'on gapirish kerak. Bu aytayaptiki 4 ball olganman deyapti. Bu yolg'on gapiryapti, bu 4 ball olmagan. 3 ballni Ali olib bo'ldi, Solga 5 ball qoladi. Javob mana shu bo'ladi. Ya'ni Ali 3, Vali 4, Sol 5 ball olgan bo'ladi. 9-inchi dasturimiz quyidagicha berilgan. Mana shu dastur natijasini aniqlashimiz kerak. Python'da yozilgan kodimiz. Endi bu yerda if, ya'ni shart operatori berilgan. Shart operatori bu yerda boshlanish qiymatlar x 1 ga teng, a 4 ga teng, b 5 ga teng. Birinchi shart tekshiriladi. Ya'ni bitta ifda bitta aks holda, ya'ni else bitta bo'ladi. Mana bu yerda yana ifni ichida ichma-ich if kelyapti. Agar shart rost bo'ladigan bo'lsa, keyin bunga o'tadi. Hozir qaraymiz mana. 4 keladi. 4 0 dan kattami? Ha, katta. U holda bu yoqqa o'tdi mana. Shart rost o'tdi. Endi agar shart shu yerda yolg'on bo'lar edi, to'g'ridan to'g'ri mana bunga o'tib, x ning qiymati 1 bo'ladigan bo'lsa, 1 ga 2 3 deb 3 ni chiqarar edi. Ana bu yolg'on bo'lgan holatda mana bu aks holda bajariladi. Endi hozir bu rost bo'lgani uchun ifni ichiga kiramiz, ya'ni bu yoqdagi qiymatlarni ham qaraymiz. Ya'ni bu o'tdi mana, demak 4 dan 0 katta, 0 dan katta 4, bu yoqqa keladi 5. 5 0 dan kichikmi? Yo'q. Agar 0 dan kichik bo'lsa, mana bu shart rost bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 5 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa, ana bajariladi edi. Lekin hozir bizda 5 0 dan kichik emas. Shuning uchun shart yolg'on, elif ketadi. Ya'ni bu degani aks holda agar degani. Ya'ni agar bu yanada tushunarli bo'lishi uchun 43-chi darsimizda to'liq keltirilgan. Mana shuni ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni if bunga ham shart qo'yiladi. Endi bu yolg'on bo'ldi, bunga ishlamaydi, bunga elif ketadi. Ya'ni a 4. 4 4 dan kattami? Yolg'on. Bu ham bajarilmaydi-yu. Mana bu ifni aks holdasiga o'tadi. Ya'ni aks holda deyapti, nima ish qilsin? X ga qo'shsin 3 ni. Ya'ni x bizga 1 ga teng. X ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 4. Mana shu x ni 4 qiymati mana bu print chop qilishga keladi-yu, natija bizga 4 deb chiqadi. Yuqorida aytganimizdek, agar mana bu shart demak, hozir rost bo'ldi, yolg'on bo'ladigan bo'lsa, bu yo'q bajarilmaydi-yu, to'g'ridan to'g'ri mana bunga o'tadi, qiymatini qo'shib chiqarar edi. Hozir bu shart rost bo'lgani uchun if demak, shart bajar, agar shu rost bo'lsa, buni qiymatini olar edi, bu ham yolg'on, elifga o'tdi, bu ham shart yolg'on,
Yani 4 4'ten katta emas. Bu ham bajarmaydi. Aks holdasi götürdü. Mana bu ifni aks holdasi götürdü. Aks holda deyapti ki x ga uşunu koyuş. 1 ga uşunu koşadı. 4 çop kıladı. Şu 4 mi? Şu yerde tugaydı. Cevabımız mana şu 4 bile. Hozircha mana shular keyingi video darslarda görüşguncha hayır.